Assalomu alaykum, Chimyon.uz kanalining aziz obunachilari, zoyaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga payshanba, 23 mart 23 yil. Farg'ona viloyat 2023 yil. Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Chimyonda sentrdamiz birodarlar. Chimyon qishlog'ining sentrida 30 metr afalafga o'qlari bilan, burchaklari bilan, beton mishelkasi bilan sotiladi. Videolarimizni oxiriga qadar ko'ring. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizning o'ng tomonida turgan tapshirsani bossangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda kuzatib borishga muvaffaq bo'lasiz. Hurmatli akalar, birodarlar, bular dehqonchilik o'rtog'imizni o'sha ishlatib kelayotgan apalavkalari o'zlar Rossiyaga ketib qolib, endi mana ishlatadigan odam yo'q, sotilyapti. To'g'risida, to'g'rimi? Ishlatadigan odam yo'q, sotilyapti. Bular rabochiy ishlatilgan. Yangisiga qaraganda nisbatan arzon bo'ladi. E'tiborliroq bo'lib, sarxushroq bo'lsalaring, kim birinchi telefon qilsa, mumkin olib ketib qoladi. Bo'yini, razmerini, narxlarini tanishtirib o'taveramiz. Mana kuluchlari bilan berasanmi? Hamma yo'q. Ha? Kuluch, mana. Kuluchlari bilan beriladi mana. 17, 19 kuluch. Mana G-kelari, mana o'qlari. O'qlari. Mana hali nima chiqaradiganlarida, ha? Siyomiz. Ha, mana yashil pashilari bilan beriladi. Hamma yo'q. Xo'p, batta nechta o'q bor? 20 li, donasi yo'q, ashab olib kelaga yetadi hammasiga. Mano 20 li yo'qmi? Ha, bu 20 li. Nimaga bu 20 li? Ha, duval bo'lgan, ha, bardiorga, duvalga, ha. Mano 50 li. 50 li fundamentga. 50 li fundamentga. Nechta bo'ladimi o'qidan? Ha, bir 100 ta bo'ldi. 100 ta bemalol yetadi, ha. Tikta yag'imag'i. O'tadi, tikta. Ha, mano burchagi. 4 ta burchak bor. 4 ta burchak bor ekan. Bir xilgilarda 2 tadan burchak bo'ladi. Bularda 4 ta burchak bor ekan. Keyin birodarlar, mana qan lahti luxtilar ham bor ekan mana. Zaril favqulodda vaziyatda zarillarga. Paqirni ham berasam? Qolaradi paqirni. Paqirni cho'tkasi. Xullas, kura bo'lsa bo'ldi ekan, ha? Kura bilan bitta araba bo'lsa bo'ldi ekan. Mana qas der listlari mana. Paqirlar to'rlidan. To'rlidan, ha? Men ugonlilarni o'zlaring qatirgansizlar, ha? Yeshilmasligi uchun, ha? Yeshilmasligi uchun o'zlari qatirilgan. 20 metr, 2 metrli bor. 20 metr, 2 metrli, to'xtab tur. Uzuni 2 metr, eni 50 santimetr, yarim metr. Ha? Ha, yarim metr. 20 metrdan bu. Hop. 1,5 metrligi? 1,5 metrlidan to'rju. To'rju. 4 ta 8 metr bo'ladimi? Ya xullas, to'rju 1,5 metr, 1 metrlidan to'rju. Bundan ham to'rju. Ha? 4 metr. Ha. 4 metr, 6 metr, 20 metr. Ha. 30 metr jami. Burchaklari bilan. Ha, burchaklari bilan. Xo'p, mana shu burchaklarni olib, ishlashga tayyor ekan, yog'latilgan. Bir yeshilib ketgan, hali tepalariga bir egri bugrisini orasiga tiqmagansan, ha? Ha, shunday yog'lab taklab qo'yilgan. Ha, prosta to'g'ri kelgan yog'lab, qoqilib, tozalab taklab qo'yilgan. Mashinada kelsa, shuni yuklab berasizlar. Yuklab beramiz. Shtir sanasiz, ha? Ha, shtir sanasiz. Aldaqasi yo'q. Nima deydi? Variant yo'q, nasiya yo'q, naqd pul bo'l, ha? Naqd pul bo'lishi kerak. Kimdir qattadir o'xtarayotgan bor-da. Kimdir qattadir o'xtarayotgan, izlayotganlar bor. Xo'p, endi mana uni ham ko'rsatingchi, mana shu mashinalarni ham boshladik. Tashakkur. Tashakkur. Yeshilmagan bo'lsa bo'ldi. Yeshilmagan. Ha, bizda birodarlar so'raganlar ko'p. Ularni misol narxini aytganimizdan keyin misol falon joyga olib kelib bering, desa borib berasanmi? Yo'q. Yo'q, mashinam yo'qda, bu borib beraveradimi? Mana kelsa yuklab beraveradilar. Yo'q, mashina top berinsa top berasanmi? Mashina top beraveradilar. Bu hozir bitta labi ololmasa kerak hammasini? Yo'q, hammasini ololmaydi. Bitta Hyundai ololadi? Ha, Hyundai ololadi. Mana mishelka bilan Hyundai ololadi? Ha, mishelka ham mana shu yerda hammasini bitta ikkita labi ololadi umi? Ha, ikkita labi. Ikkita labida tashigandan ko'ra bitta Hyundai da olib ketgan ma'qul bo'lsa kerak. Nima desang, ikkita labiga ikkita pul bergandan ko'ra bitta labiga yengiroq pul bergan yaxshi, Hyundai ga. Xo'p, 30 metr 50 li o'qi bor.
Ha, 20 ali o'qi bor, burchaklari 4 ta, laxtalari bor. Betona mishelkasi bor, betona mishelkasi kattadan ekan-a. Ha, ko'ttalilar og'irlanmaydi, yengil. Yengillanadimi? 20 metr kabeli bor. 20 metr kabeli bormi? Ha, qochchi. Bir xilgilarida 1 metr bo'ladi-da. Ha, bir xilgi odamlarida 1 metrlik. Bunda 20 metr kabeli bilan, birodarlar, mana ko'ringlar. Xo'p. Buni o'zini alohida narx aytmaysan? Yo'q. O'zini so'raganlarga bitta sotildi. Komplekt sotilsa yaxshi. Komplekt sotilsa zo'r bo'lar. Bitta nosi bor ekan, mana oyog'ini almashtirmasa bo'laveradi. Almashtirib shuni ishlasa. Ha, temir bilan o'nakin. Xohlasa turaveradi. Xohlasa almashtirib oladi. Yetalash og'irmasa? Yo'q, og'irdi. Bitta ulab ko'raylik-chi shuni. Og'darishlari yaxshi. Og'darishlari. Hali bir kişi, iki kişi bemalol qiynalmaydi. Ha, qiynalmaydi. Bir kişi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Menda og'darib ko'raylik-chi uni. Bunday. Motorlari kuygan yo'q. Bir tomonga og'dariladi, ikki tomonga. Bir tomonga og'dariladi. Bu bir tomonga og'darilar ekan. Ha, bu katta, katta ekan-da bu. Ha, bir xilgilarda kichkinasi bor, bir xilgilarda kattasi bor. Xo'p. Bo'ldi. Namangandan bir akamiz so'rayotdi. Agar favqulodda video ko'rayotgan bo'lsangiz, atrofga solishtirib ko'raverasiz. Atrofga nisbatan arzon qilib berishadi. Usta bo'lsangiz, aka kelib olib ketaverasiz. Foydalansangiz, xudo xolasa bir yilda pulni chiqarib olasiz inshaalloh. Bunaqa so'ragan ko'p. Yangisini ham olishyapti-yu, baribir yangi nisbatan eski ham baquvvatda bular. Nimadan nima bo'lsa bu list, haligi konteyner bo'lsa? List. List bu, konteyner bo'lsa? Nech pul narxi? Yopishtirib aytganda, olib ketayotgan odam nasa qilib foydalansin, bitta narxni eshitib, demasin-da. Siz agar o'sha ishlatib, mana foydalandi, 17 million ozgina kami bor. Ozgina, biz 17 million kami bor degin. Kami. Ha, ozgina desin ham bo'lmaydi-da. Xo'p. Nech yil ishlatdilar? 1-2 yil, 2 yil, 3 yil ishlatdilar. 2 yil ishlatdik. 2 yil ishlatdilar, yana 2 yil ishlatishibdi mana birodarlar. Yangi olib kelgansizlar-da? O'qlarning rezbalari yaxshi? Yangidan ham yaxshi o'qlarning rezbalari. Bitta libboydan bitta o'chi. Libboydan mana g'aka qatib uradi. Qani? Ha, nari yog'ini ko'rsatchi, nari tomonini. Yangi rezbalar. Bo'ldi. Bo'ldi gap, zo'r ekan-a. Mana kattadan ham bitta libboy bittani o'chi, u betidan. Qatirishma, rezbasini ko'rsa, bo'ldi. Nari yog'i, nari yog'i. Oqlar. Ana gap yo'q. Zo'r ekan. Barakasini bersin. 17 million kami bor birodarlar, 30 metr. Bilsalaring bir o'rtog'imiznikini 18 million chiqargan edi. U ham sotilib ketdi yozovonga. Bog' ertabahor chiqargan edi buni. Bu hozir yaxshi narx etdi. U ham xuddi shunaqa edi-yu, burchagi 2 ta edi. O'qlar. Ha, burchagi 2 ta edi. O'qi bir xil edi. Mana 40likmi, 50likmi o'qi bor edi. Esimda yo'q, to'chinsa hozir bu Dvaynoy o'qiyam bor ekan mana. Qani 20 lik bo'lsa 20 lik. Mana buni burchoy 4 ta laxtalari bor, keyin kuluchlari ham bor. Qarang mana. Siyomni. Mana siyomni deydimi buni otini? Nimani chiqaradi dan uni? O'q chiqaradi. Ha, o'qni chiqaradigan siyomlilari ham bor ekan mana. Xo'p. Birodarlar, kelishib so'rashib talash tortib olaverasizlar. Bu yoqsalardan endi. Ishlatib ancha pulini chiqarib bo'lganlaringdan keyin shu chimyonimizda haqqiga bir duo qo'ysalaring biz xursand bo'lamiz. Telefon raqamlari sarlohada. 17 million kami bor, telefon qilasizlar, kelishasizlar. Telegraming bor-a? Bor. Telegram orqali lakasa tashlashni bilasan-a? O'rganaman. Ha, o'rgatib qo'yaman. Lakasa tashlashni o'rgatib qo'yaman. O'zi Namangan, Andijon, Qaysatdan bo'lsangiz ham, birodarlar, shunda lakasa tashlab beradi, shunda kelasiz, shunda olib ketaverasiz. Mashinangiz bilan kelsangiz, yengilroq bo'ladi. Battan Namanganga yo'l kiralar necha pulligini to'g'risi bilmaymiz. Telefon raqamni aytchi. 97 lik. 624. 77. 74. 77, 74. Bo'laveradi. Mishelkalari zo'r, xudo xolasi. 20 metr kabeli ham bor. Buni 20 metr kabeli bor ekan, narigini 2 metr kabeli bor edi. Buni qulayliklari, buni imtiyozlari ko'p ekan. Yaxshi e'tibor bergan bo'lsalaring, buni ne nima dedi? Puli ham unaq qimmat emas. Arzon narx etdi. Naqdga sotiladi. Naqdga sotiladi. Naqd ishtirsan edi. Plastikdan tashlasa bo'laveradi.
plastik yani taşısa. Bo'lur, rahmat. Aziz vatandaşlar, hurmatli obunachilar, videolarimizni yoqmasa like bosib, yoqmagan bo'lsa dislike bosib. Xullas, kommentariyga fikringizni bildirasiz. Apalovga so'ragan do'stlarimizga, birodarlarimizga Telegram orqali yoki boshqa kanallar orqali jo'natib qo'ysalaring, o'shalar foydalansa biz xursand bo'lamiz. Yaxshilik va yaxshi insonlar hamrohingiz bo'lsin o'zingizni, o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz.